Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana sikl alkanlar mavzusini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Demak, sikl alkanlar. Sikl alkanlar ham tuyingan uglevodorodlar qatoriga kiradi, xuddi alkanlar kabi. Alkanlardan farqli tomoni, demak, bular halqali tuzilishga ega bo'ladi. Demak, mavzumiz siklo alkanlar. Siklo alkanlar mavzusi. Siklo alkanlar. Siklo alkanlarning boshqacha nomlari bor. Siklo parafinlar. Siklo parafinlar. Demak, alkanning boshqacha nomi parafin bo'lganligi uchun siklo alkanning boshqacha nomi siklo parafin bo'ladi. Demak, siklo parafinlar. Naftinlar. Neft tarkibidan ajratib olinganligi uchun naftinlar nomini olgan. Demak, neftdan ajratib olinganligi uchun naftinlar nomini olgan. Demak, bu neftga bog'liq bo'lganligi uchun. Polimetilenlar. Bir nechta metilen guruhlari birlashishidan hosil bo'lganligi uchun polimetilenlar deyilgan. Siklik tuzilishli siklanlar yoki asiklik, aliklik uglevodorodlar deb nomlangan. Umumiy formulasi keladigan bo'lsak, umumiy formulasi CnH2n bo'ladi. Bunda n ning qiymati katta yoki teng 3 ga bo'lishi mumkin. Bu degani n ning eng minimal qiymati 3 bo'ladi. N tenglik 3 bo'lgan vakilidan gomologik qatori boshlanadi. Agar n tenglik 3 bo'ladigan bo'lsa, tegishli alkan nomiga siklo qo'shimchasi qo'shib aytiladi. 3 talik alkanimiz bu propan edi, demak buni nomi siklo propan bo'ladi. Nomiga keldi. Nomini aytamiz siklo propan. Demak, 3 talik alkanimiz bu propan edi, siklo qo'shimchasi qo'shilibdi. Siklo, siklo propan bo'libdi. Demak, formulada n ning o'rniga agar biz 3 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, n ning o'rniga biz 3 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, mana formulamiz C3H6 ko'rinish olishi mumkin. C3H6. Demak, bu siklik tuzilishli uglevodorodlar hisoblanadi. Shuni inobatga oladigan bo'lsak, C3H6, ya'ni siklopropan tuzilishini mana bu ko'rinishda yozishimiz mumkin bo'ladi. E'tibor beringlar, 3 ta CH2 yozilibdi. CH2, CH2, CH2. 3 ta CH2 yozilganligi uchun ham polimetilenlar deb boshqacha nomini aytdik. Buni boshqacha nomi trimetilen bo'ladi. Boshqacha nomi trimetilen. Trimetilen. Nima uchun tri qo'shimchasini qo'shganimizni? Demak, e'tibor berdingizlar, 3 ta uglerod bo'lganligi uchun ham tri qo'shimchasini qo'shdik. Nima uchun aynan metilen? Metilen guruhi alkanlar mavzusidan yaxshi bilamiz. CH2 guruh bu metilen guruh edi. Demak, trimetilen bu siklopropan C3H6 ekan. N ning qiymati 3 ga teng bo'lar ekan. Keyingi vakili N ning qiymati 4 ga teng bo'lgan vakili. N tenglik 4 bo'ladigan bo'lsa, buni nomi siklobutan bo'ladi. Siklobutan. Demak, formulasiga keladigan bo'lsak, formulasi C4H8 molekulyar formula holida ifodalanishi mumkin ekan. C4H8. Demak, 4 ta uglerod bog'langan bo'lishi mumkin va halqa hosil qilgan, ya'ni sikl hosil qilgan. Halqani boshqacha nomi sikl ekanligini bilamiz. Ya'ni CH2, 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 CH2. 4 tasi bog'lanibdi. Demak, buni boshqacha nomi yaxshi bilamiz. Tetra 4 ta bo'lganligi uchun tetrametilen bo'ladi. Demak, tetrametilen nima ekan? Tetrametilen bu C4H8, ya'ni siklobutan ekan. N ning qiymati 4 ga teng bo'lgan holati. Keyingi vakili N ning qiymati 5 ga teng bo'lgan vakili. Demak, N ning qiymati agar 5 ga teng bo'ladigan bo'lsa, siklopentan bo'ladi. Siklopentan. Siklopentan formulaga qo'yadigan bo'lsak, n ning joyiga 5 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, C5H10 bo'ladi. Buni tuzilish formulasini mana bu ko'rinishda yozishimiz mumkin, ya'ni 5 ta metilen guruhini o'zaro birlashtiramiz. Mana aziz o'quvchilar, 5 ta metilen guruhini o'zaro birlashtirdik va siklo pentan nomli. 5 ta metilen guruhi birlashtirilganligi uchun ham buni boshqacha nomi penta 5 bo'lganligi uchun metilen bo'ldi. Demak, penta metilen bo'ldi. Endi keyingi vakili
En tenglik 6 bo'lgan vakili bu siklo geksan bo'ladi. Siklo geksan. Mana aziz o'quvchilar, siklo geksan. A siklo geksanni demak, formulaga n ni joyiga 6 ni keltirib qo'yadigan bo'lsak, siklo geksanning molekulyar formulasi C6H12 hosil bo'ladi. Uni demak, tuzilish formulasiga 6 ta metilen guruhini birlashtirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, 6 ta metilen guruhini birlashtirib yozishimiz mumkin. Mana aziz o'quvchilar, 6 ta metilen guruhini birlashtirib yozdik. Demak, 6 ta metilen guruhi birlashtirilganligi uchun ham buni boshqacha nomi. Demak, 6 bo'lganligi uchun geksa metilen bo'ladi. Demak, geksa metilen hosil bo'ldi. Demak, geksa metilen bu siklo geksan ekan. Demak, e'tibor beramiz mana shu, ya'ni siklopropan, siklobutan, siklopentan, siklo geksan tabiatda ko'p uchraganligi uchun mana shuni biza o'rganib chiqamiz sizlar bilan. Demak, buni boshqacharoq yozilishi ham uchrab turadi, yaxshi bilasizlar aziz o'quvchilar. Buni boshqacharoq qanday yozilishi mumkin? Misol uchun siklopropan boshqacha uchburchak ko'rinishida yozilishi mumkin. Uchburchak ko'rinishida yozilishi mumkin. Yoki siklopentanimiz to'rtburchak ko'rinishida mana bunday qilib yozilishi mumkin. Yoki siklopentanimiz beshburchak ko'rinishida yozilishi mumkin. Yoki siklogeksan esa 6 burchak ko'rinishida yozilishi mumkin. Demak, 6 burchak ko'rinishida yozildi. Demak, 3 burchak deganimiz siklopropan ekan, siklobutan, siklopentan va siklogeksan ekan. Demak, sikloalkanlarda izomeriyani ko'rib chiqamiz. Sikloalkanlarda asosan quyidagi izomeriya ko'rinishlari uchrashi mumkin. Demak, uglerotsiklet deb aytamiz, yon zanjir deb qabul qilasizlar. Yon zanjir bo'lishi mumkin. Halqa a'zoligi. Halqamiz 3 a'zoli bo'lsa, 3 burchak siklopropan hosilasi bo'ladi. 4 a'zoli bo'lishi mumkin, 5 a'zoli bo'lishi mumkin, 6 a'zoli va hokazo. Undan tashqari geometrik izomeriya bo'lishi ham mumkin. Va sinflar aro izomer bo'lishi mumkin. Ya'ni alkenlar bilan sinflar aro izomer bo'lishi mumkin ekan. Endi yaxshi bilamiz, endi maktab darsliklarida berilmagan, ba'zan siklogeksanni kreslo va vanna ko'rinishidagi konfiguratsiyalari ham uchrab turadi. Demak, qo'shimcha ravishda yozishimiz mumkinki, demak, siklogeksanda, demak, yozamiz mana siklogeksanda konfiguratsion izomeriya uchrashi mumkin. Demak, konfiguratsion izomeriya uchrashi mumkin. Ya'ni konfiguratsion izomeriya bu bizaga bo'lishi mumkin kreslo va vanna ko'rinishlari bo'lishi mumkin. Kreslo va vanna ko'rinishlari. Demak, kreslo ko'rinishiga agar e'tibor qiladigan bo'lsak, mana men sizlarga chizib beraman, hurmatli o'quvchilar, mana bu ko'rinish kreslo ko'rinishi bo'ladi. Xo'sh, endi bu bir-biriga o'tib turadi, yaxshi bilasizlar. Vanna yoki boshqacha nomi vannani, vanna ko'rinishini boshqacha nomi bu qayiq deb ataladi. Mana. Demak, har qaysi burchagida bittadan uglerod atomi joylashgan. Siklogeksanda, demak, konfiguratsion kreslo va vanna ko'rinishidagi izomerlar uchrashi mumkin ekan. Demak, aziz o'quvchilar, hozir sizlar bilan sinflar aro izomeriyani ko'rib chiqamiz. Sinflar aro izomeriyani birinchi ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Aytib o'tdik, agar n tenglik 3 ga bo'ladigan bo'lsa, bu siklo, demak, siklopropan deb aytib o'tdik. N 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa, siklopropan. A siklopropanni tuzilish formula, molekulyar formulasiga keladigan bo'lsak, C3H6 bo'lishini aytib o'tdik aziz o'quvchilar. Demak, C3H6 bo'ladi. Shunga mos ravishda alken ham bor. Shunga mos ravishda alken bu propen bo'ladi. Shunga mos alken propen bo'ladi. E'tibor beringlar, propen yen qo'shimchasi qo'shilibdi. Propenni ham demak formulasi C3H6 ekan. Agar n tenglik 4 bo'ladigan bo'lsa, siklo butan bo'lishi mumkin.
Siklobutan yaxshi bilamiz, hozir ko'rib o'tdik. C4, H, 8 bo'ladi. Shunga mos ravishda sınıflar aro izomeri buten bo'lishi mümkün. Buten 1 yoki buten 2 bo'lishi mümkün. Buni alkenlar mavzusiga batafsil to'xtalamiz. Agar n tenglik 5 bo'ladigan bo'lsa, siklopentan bo'lishi mümkün. Siklopentan. Siklopentanni yaxshi bilamiz, molekulyar formulasi C5H10 bo'ladi. Siklopentanning sınıflar aro izomeri esa penten bo'ladi. Penten bo'lishi mümkün. N tenglik agar 6 bo'ladigan bo'lsa, bu siklogeksan bo'ladi. Siklogeksanning molekulyar formulasi esa C6H12 bo'lishi mümkün. C6H12 ekan. Siklogeksanning sınıflar aro izomeri bu geksen bo'lishi mümkün. Demak, ana shularni bilgan holatda aytaylik, propen bu qanday ko'rinishda bo'lishi mumkin, shuni ham yozib o'tishimiz kerak bo'ladi. Propen faqat uglerod sikletini yozaman aziz o'quvchilar. 3ta uglerod, 1ta uglerod uglerod o'rtasida qo'shbog' bo'ladi. Bu propen. Buten bo'ladigan bo'lsa 4ta uglerod istalgan bittasi orasiga qo'shbog' bo'ladi. Penten 5ta uglerod bo'ladi. Va istalgan bitta uglerodning o'rtasida qo'shbog' bo'lishi mumkin. Geksenda ham, demak, normal tuzilish listida demak, 6ta uglerod bo'ladi, istalgan bittasi orasida qo'shbog' bo'lishi mumkin. Demak, alkenlar bu alken ko'rinishi hisoblanadi. Alkenlar qanday uglevodorodlar ekan desa, alkenlar qo'shbog'ga ega bo'lgan uglevodorodlar ekan deb javob berishimiz kerak.